Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi roligimizda Urganch shahrimizda Sharq bozorining orqa tarafida ikki qavatli binoni birinchi qavatida bir xonali kvartira bilan tanishib o'tamiz. Remontdan chiqqan, ajoyib, состояние si zo'r holatda ekan, hurmatli vatandoshlar. Yo'ldan ko'p yurmaysizlar, ya'ni bu yerda Sharq bozor azizlar, Xonqa yo'li. Yo'llarni o'tsangizlar, 28 sonli maktab ham joylashgan. Azizlar, zo'r место. Местоположение si ham gap so'z bo'lishi mumkin emas. 4-9 marshrutlar o'tib turibdi. Magazin desin, bozorchilar hammasi o'ng'ayli, zo'r место da. Shu ko'chamizda ikki qavatli binoni birinchi qavatida. Narxi, hurmatli vatandoshlar, videoni davomida aytib o'tamiz narxini. Bu yonimizga borsangizlar esa Shavot kanali, zo'r место ekan, hurmatli vatandoshlar. Qani ketdik, kvartiramiz bilan tanishib o'tamiz. Kvartiramizga ham yetib keldik, azizlar. Birinchi qavatda joylashgan ekan. Ajoyib xonadon, remontdan chiqqan, girish eshiklardan biri eshigini bismillah deb kiramiz. Kirgandan koridor joyi, chap tarafimizda санузел bo'ladi. To'g'rimizda esa oshxona qismi, azizlar. Ko'rib turganingiz hamma обои, аккуратный, bir chiroyli, fayzli qilib qo'yibdilar, azizlar. Bu yerda gaz plitasi, ya'ni кухонный mebeli bor. Bu yerda обои lar ham chiroylisidan ishlatganlar, gaz cho'chiklar qo'yilgan. Ajoyib keng ekan oshxonasi ham. Bu tarafimizda esa zal qismi bo'ladi, azizlar. Asosiy xonasi. Bu yerimiz, hurmatli vatandoshlar, eni bir 3,10, uzunasi 5 metr razmerlarda chiqadi. Bu yerda yana televizor zonalari, karnizlar qisilgan, потолок lar plastik qilingan. Bu yerda bilasizlar, gaz, свет, suvdan umuman muammo yo'q. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor. Sharq bozorining orqasida ikki qavatli binoni birinchi qavatida joylashgan bir xonali kvartira. Narxi 220 million so'm. Oyoq tiylar ham pol qilingan. To'g'ri, girib yashayveradigan xonadon ekan. Местоположение si ham yaxshi. Berimizga санузел da душевой qilib qo'ydilar. Unitazlar ham o'zgargan. Aerosollari bor. Suv qizdirish uchun смеситель lar ham joy bundan qo'yganlar. Bu yerda suv tushirishlar, nasoslar bor. Bu yerda eshiklari yog'och eshiklar. Hurmatli vatandoshlar, orientirni yana bir eslatib o'tamiz. Urganch shahrimizda Sharq bozorining orqa tarafida ikki qavatli binoni birinchi qavatida bir xonali kvartira. Состояние si ajoyib состояние da, полный remontdan chiqqan, narxi 220 million so'm. Dokumentlar ham umuman muammo yo'q, azizlar. Zo'r место da joylashgan ekan. Qiziqqan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, kelib ustida savdolashib olishingiz mumkin. Transportlar yonidan 4-9 marshruti o'tib turibdi. Yo'llar bir 100 metr yurib chiqsangizlar. Eğer kanallarımıza abone bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha arzon, ajoyib, sirli xonadonlarni taqdim qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.